Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Ayni remont qiladigan payt ham keldi, aziz do'stlar. Baho berasizlar. Mana shu fasad qismimiz bitta iPhone pulidan ham arzonga remont bo'lgan. Aziz do'stlar, narx вообще dahshat. Bitta remontga baho berib qo'yinglar. 2025-yilda eng so'nggi rusumdagi fasonidan 3D rombik fasonda bo'lgan, bitta iPhone pulidan ham arzoniga, aziz do'stlar. Yaltirashlariga bitta alohida baho beringlar. Yaltirashlari juda ham zo'r chiqqan. Naqd 10 yillik garantiyasi bor ekan. Bundan tashqari qaranglar. Sokol nima deyapti, aziz do'stlar? Sokol даже kafeldan ham chiroyli bo'lib chiqqan. Bemalol baho bersalaringiz bo'ladi. Travertinni o'zidan mana shu chiroyli qilib chiqarib berganlar sizlarga juda ham экономный bo'ladi. Bu fasad qismimiz общий summasi 450 dollarga bitgan. iPhone pulidan ham arzon ekanmi, aziz do'stlar? 450 dollarga mana shu fasad qismimiz chiroyli holatda, usta haqi, material, hamma narsasi ichida usta akalarimiz bitkazib berishgan. Kvadrat metrlariga kelsak, 8 dollardan boshlanar ekan to 10 dollargacha. Bu hovlimizni 1 kvadrat metri 9 dollardan bo'lgan. Общий summasi 450 dollarga bitgan. Bemalol murojaat qilinglar, sizlarni ham fasad qismlaringizni mana shu chiroyli holatda bitkazib beradilar. Kvadrat metriga kelsak agar, aziz do'stlar, 50 kvadrat ekan. Bemalol murojaat qilaverasizlar.